vafot etgan boquvchisining qaramog'ida bo'lgan mehnatga qobiliyatsiz oila a'zolari boquvchisining yo'qotganlik pensiyasi olishga ega bo'ladi. Bunda farzandlarga va yoshdan va mehnat qobiliyatidan qat'iy nazar ota va onadan biri yoki er-xotin yoxud buva, buvi, aka, uka yoki opa-singillariga pensiya ular boquvchisining qaramog'idan turgan turmaganligidan qat'iy nazar tayinlanadi. Marhumning qaramog'idan turmagan ota-onasi va er-xotin ham keyinchalik kun kechirishi uchun zarur mablag' manbaidan mahrum bo'lib qolsalar pensiya olish huquqiga ega bo'ladilar. Shu bilan birgalikda foydalanmagan ta'til uchun pullik kompensatsiya to'lanadimi? Xodim bilan mehnat shartnomasi bekor qilinganlikda joriy ish yilida foydalanilmagan har yilgi mehnat ta'tili uchun xodimga tegishli bo'lgan kompensatsiyasining miqdori, shuningdek, joriy ish yilida ishlab berilmagan ta'til kunlari uchun ushlab qolinadigan haq miqdori xodimning oxirgi ish yilida ishlab berilgan vaqtiga mutanosib ravishda hisoblab chiqariladi.